Assalomu alaykum, Ma'lumot Uz kanalining qadrli obunachilari, hurmatli chorva buqa ishqibozlari. Biz bugun Farg'ona viloyati Bag'dod tumani Do'rmancha qishlog'idamiz. Do'rmancha chorva bozoridan ko'chat novvoschalar qatoridan syomkani boshladik ekanlar. Bugun hafta kuniga seshanba, 1-aprel 2025-yil. Mana ko'chat novvoschalar bo'ylari 1 metrdan narxlarni yoritishni boshladik. Like bosib qo'yasizlar, kanalda mehmonlar bo'lsa obuna bo'lib qo'yasizlar. Aka, necha puldan aytyapsiz ularga? 11dan? 11dan baho aytyapti. Mana shu uchalasini 10dan qilyapti, bermayapsizlar. Bularchi maydalari? Mana 11 qilyapti. Bu ham 11. Manalarchi? 9dan. 9dan. Savdo necha pul bo'ldi ularga? 9dan qilyaptimi? Bo'ylari lekin 1 metrga bormasa kerak bular. Shu 95 atrofida, 98 chiqib qoladi. 9dan qilyapti ekan. Manalarni 10dan qilyapti ekan. Bo'ylari bular aniq 1 metrdan oshib keladi shu. 1.5 gacha boradi. Tani joni sog', xudo xolasa, hammasi yaxshi. Nuqsoni yo'q, ana kashanib turibdi jonivorlar. Nomer berasizlarmi? 90lik 057 66 36 raqamlarga telefon bor. Mana bu ham bor. Bu tomonda ham bor, ulardan hozir o'tib ko'rsataman. Ha? Mana shularni 8800 dan qilyapti, to'rovini. 1 2 Mana ham qo'shilganmi? 1 2 3 4. 8800 dan bermayapsiz. 9 milliondan bo'lsa bervorlar ekan akalar. Bo'ylari shu 90-95 atrofida keladi. To'rtalasini 88 dan bermayapti ekanlar. Nomerlar qoldirganmiz, telefon qilaverasizlar. Xo'sh. Bu tomonda savdo bo'lyapti. Qaysi tog'a? Savdoni ko'rishdi. Boy aka, qaysini savdo qilyapsiz? Yo'q, endi ko'rishyapti. 10ga 12 qilishdi. 10ga 12. Hangisi? Qo'l dushang. 10ga 12. O'kelas. Bular lekin katta, bo'ylari baland, shu 1.10 dan kelib qolsa kerak mana shular. Mana shu tomonga o'taylik, mana ular olingan shekilli. Buni qaranglar, jonivorni. Necha pul so'rashdi aka buni? Buni 11 dan o'tib bering deyapti. 11 ga o'tib bering deyishyapti. Yana ajragan. Yana ajragan, sutga to'ygan ekan jonivor, ha? Ma'lumot Uz kanali aka. Bering aka, bir marta ana olani ham ko'ring, 10.5 ga. Bunanimi? Ha, 10.5 ga, buni olsa 200 ga buni aytadi. Yomonlar aytgan. Siz degan bo'lsa, bitkazing. Ha, bitib qoladi shekilli savdo ham, ha? Ha, bitib qoladi. Televizordan chiqadimi bu? Yo, bunaqadami? YouTube'dan chiqadi. Ma'lumot Uz kanalidan chiqadi. Savdo qattiq bo'lyapti lekin. Qancha? 12 ga qancha ekan dedingiz? 200 ga. 11 million 8 savdo bo'lyapti. Bo'yi qancha chiqadi bo'yi? Bo'yi 1.5 dan bilan chiqadi. 10 gacha o'tib bering deyishyapti. 11 gacha o'tib bering deyishyapti ekan. Savdo qattiq bo'ldi. Lekin berilmadi. Mana sizdami tog'a bular? Ko'chat novvozlar qatoridan mana akalar, bo'ylari shu 1 metrga borib bormay qoladiganlar. 1 2 3 4 mana shu joygacha. Kattaroq variantlari. Aka, narxlari necha puldan bo'lardi? Qaysi biri aka? Mana shu to'rtalasi bir xil ekan-ku. Aka, 12,5 milliondan kami bor. Savdo necha pul bo'ldi? Savdo har xil 11 milliongacha savdo qildi. 11 milliongacha savdo bo'pti. Buni orqalarini ko'ringlar akalar, yaxshi, sifati zo'r ekan. Nomer beriladimi? Ayting. 90lik. 508 508 ha 588 68 05. Telefon qilaversa, kattalar ham sizlardanmi? Bizdan aka bular. Ular necha puldan? 13,5 dan kam bor. 13,5 dan kam bor deyishyapti ularga akalar mana. Savdo necha pul bo'ldi? 23,5 million qildi ikkalasi. Ikkalasini 23,5 million so'm qilishdi akalar. Nomerlar o'sha. Ha, terilaveradi o'sha. Terilaveradi, aloqaga chiqaverasizlar. Bu kattalar sizdanmi aka? Aka, endi ag'i bag'i bo'ladi-da. Necha pul qilishyapti aka? 26 million so'rayapti. 26,5 bo'lsa oladi deyapti. 26 million so'm ikkalasi savdo bo'lyapti ekan akalar, 13 million so'mga. Hozir hovda turganiga juda katta ko'rinyapti lekin. Bo'yi o'sha biri 10 dan balandroq kelsa kerak. Jonivorlar ikkalasini 26 million so'mga savdo ketyapti. Akalar qaysi savdo bo'lyapti? Necha pul? 12,5. 12,5. Qani o'to'laylikchi? O'to'laylik polvon. 13 ga bermayapti jinni ekan. Jinni ekan 13 ga bermayapti mana shuni. So'zimiz chiqmaymizmi chiqib? Chiqib qoldingiz-da. Ma'lumot uz kanalidan chiqadi. Onasi necha pul aka? 14 ga savdo bo'ldimi? Ikkalasini 26 gacha so'radimi? Ikkalasini 26 million so'mgacha so'rayapti, 13 million jupiga. Lekin mana uni hozir отдельно savdo qilishyapti. Bo'yi akalar shu 1.10 dan oshib qoladi. 200 ming o'tib berdi. Necha puldan bular? 15 ga 20. Necha pulni ko'rdi? 15,5 million qilyapti. 15,5 12,5 million so'm. 12,5 ga 15,5 million so'm. Buni lekin zo'r narsa ekan-a. Bo'yi 1.20 dan oshib keladi mana shu akalar. Qiziqqanlar bo'lsa, nomer berasizmi aka? Beramiz aka. Ayting. 77lik. 77lik. 323 323 55 00. 55 00 raqamini Bushovskiga nima? Shved. Shvedga Bushovskiy zotli mana buqani ko'rishlar ekan. Aloqaga chiqib ko'rasizlar akalar. Telefon qilaverasizlar. Hali ketadi. Davom etamiz akalar. Savdo jarayoni akalar, mana shu novvoscha savdo bo'lyapti. Bo'yi shu 1.10 ga borib bormay qoladi. Savdo qattiq bo'lyapti. Necha pul savdo bo'lyapti aka? 12 million 700. 12 million 700 ana shu buqa savdo bo'lyapti. Sizniki necha pulga bordi aka? 14 million 300 jonivor. Jonivor juda beg'am narsa ekan-a. Yuvoshlik qaranglar buni. Bo'yi basti akalar shu 1.15 ga borib qoladi. Uzoqdan bitta ko'rsatay mana. Jonivor. Aka ozgina jonivorlar. Tog'a sizdanmi buni? Necha pulga bordi? 14, 14 3 shunaqa so'rashyapti. Yaxshi. 14 million 300 gacha so'rashdi. Ko'chatli ovozlar qatoridan. Necha pul so'rashdi aka buni? 15,5 million so'm. Qaranglar bo'yini. Bo'yi akalar shu 1.20 ga bormay qoladi-yu, lekin 1.17-18 atrofida chiqadi. Jonivorlar, davom etamiz. Aka shu yerdan o'tib ketsam maylimi? Sizdanmi buni? Necha pulga bordi? 17 million 700 so'radik, ba'zi maydalari bor. 17 million 700 so'rashdi, berilmabdi mana shunga. Akalar, orqalari yaxshi, bo'yi 1.20 dan oshib qolsa kerak menimcha. Bunalar ham sizdanmi? Bag'imi? Necha puldan bu maydaroqlar? 15 dan so'rayapti ekan. 15 million so'mdan so'rashyapti ekan akalar. Bitta ko'rsataymi? Orqasi mana dahshat u. Qaytgacha to'rtalasi, beshalasimi? Menga telefon qildi, yarim soatda yetaman. 15 million so'mdan ekan akalar. Berilmayapti ekan. Bo'ylari shu 1.15 tepasida keladi. Yosh boqma bo'lib qolar. Nomer bormi? 91lik 153 33 91. Buni osib qaranglar akalar, uni polvonligini. 15 dan berilmas. O'tib keting, o'tib keting. Aka, ey, 28,5 qiyomat. Akalar qaysi savdo bo'lyapti? Bilan sotildi 28,5 ga. Buni kelasan 28,5 million so'mga kelasi sotilibdi akalar. Bo'yi basi shu 1.20 kelib qoladi. Uzoqdan ko'rsatay. Chupiga sotilibdi. Necha pulga bordi aka? 11,5. 11,5. 11,5 million so'mga savdo bo'lib beriladi. Bo'yi biri 5 dan baland, 1.10 gacha boradi. Azbek men sizga hali ko'rsatdim-u. Telefon raqami bormi? 91lik. 91lik. 740 740 30 30. 30 30. Shved poroda. Telefon qilaverasizlarmi? Mana bolalarga ham olib qo'yaman, borsa qilganda. Buni olib qo'yaman, buni. Necha pulga bordi bu? 93 qilyapti buni. 93. 9,5 o'ta berib yuboramiz. Nomer bering bo'lmasa. 90lik. 90lik. 361 361 56 07. 56 07 raqamdan telefon qilasizlar, akalar. Bolalar ramzi qarab qo'yadi telefonda. Beramiz mana, bunday qilib bor, 20 ta bor ama shipanning ichida, shipanning ichida. Bo'ldi. Nech pul? Yo'q. Ko'chat novvozlar akalar. Hoppa. Aka sizdami bular? Bizlarga ko'raver. Necha puldan? Ikkovi 11,5 ming. 12 ming kam bor. 12 million kam bor, 11,5 dan kam bor. Necha pul savdo bo'ldi aka? 10 million 800. Yaxshi. Bo'ylar akalar shu 1.10 ga bormaydi, shu 1.5 sm tepasida keladi. 1 plus. 1 plus deyaveraylik ya. Birda tepasida. Tani joni sog' xudo xolasa. Nomer 93lik 93lik 640 0557. 0557 raqamini telefon qilaverasiz. Deb o'ylab dastavkalarimiz bor. Dastavka xizmatlari ham bor ekan, aloqaga chiqaverasizlar akalar. Ko'chat novvozlar. Necha puldan aka? 11 dan. Savdo necha bo'ldi? 18 qilyapti. Jupiga? Jupiga 18 million qilishyapti ekan. Ular shu 1 metrga borib bormay qoladi.